Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti Buxoro filialida Birlashgan Millatlar Tashkiloti Taraqqiyot dasturining xalqaro ekspertlar ishtirokida hududlarning investitsiyaviy jozibadorligini oshirishning samarador yo'llari mavzuida anjuman o'tkazildi. Trening avvalida so'zga chiqqan xorijiy ekspertlar tomonidan dastlab O'zbekistonda xorijiy sarmoyadorlarning faol va erkin ish yuritishi uchun keng qulayliklar yaratilgani, bunday imtiyoz va imkoniyatlar xorijiy investorlarning O'zbekistonga bo'lgan qiziqishini yanada oshirishga xizmat qilayotganligi ta'kidlandi. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan ishlab chiqilgan investitsiya salohiyatini to'liq ro'yobga chiqarish, investitsiya muhitini yanada takomillashtirishga qaratilgan keng ko'lamli islohotlar ishchilik bilan amalga oshirilayotganligi qayd etildi. Bunday sa'y-harakatlar iqtisodiyot sohasining barcha yo'nalishlarini tubdan takomillashtirishga xizmat qilmoqda, deyildi tadbirda. 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasida mamlakatni har tomonlama rivojlantirishga qaratilgan loyihalar aks etgani e'tiborga molik. Mazkur harakatlar strategiyasining barcha yo'nalishlari faoliyatimizga mos keladi. Uning amaliyotga izchil joriy etilishini qo'llab-quvvatlaymiz. Bugungi tadbir esa hamkorligimiz doirasida amalga oshiriladigan ishlar yuzasidan tavsiyalar ishlab chiqishga xizmat qiladi. Maqsadi mamlakatimiz hududlarida ishbilarmonlik muhitini rivojlantirishning asosiy omillari yuzaga kelayotgan to'siq va muammolar hamda ularni bartaraf etish masalalarini muhokama qilishga qaratilgan anjumanda viloyat mutasaddilari tomonidan hududlarda investitsiyalarni jalb qilish, innovatsion texnologiyalarni qo'llash, xususiylashtirilgan korxonalarga ko'maklashish, kichik sanoat zonalarini tashkil etish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar, bu boradagi muammolarning yechimiga qaratilgan choralar haqida ma'lumot berildi. Bugunda bizning Buxoro viloyatida ham investorlar uchun qulay sharoitlar yaratilgan. Hukumatimiz tomonidan bir qator qonun-qonunosti hujjatlar ishlab chiqilib, ular asosida investorlar uchun qulay sharoitlar yaratish maqsadida soliqlar va bojxona to'lovlaridan imtiyozlar berilgan. Bugungi kunda baralla aytishimiz mumkinki, bizning hukumatimiz tomonidan olib borilayotgan siyosat investorlarni qo'llab-quvvatlash uchun juda katta ahamiyat kasb etmoqda. Birgina misollarga, tahlillarga qaratadigan bo'lsak, joriy yilning o'zida Buxoro viloyatida 22 ta yirik investitsion loyihalar bo'yicha ishlar amalga oshirilyapti. Bularning umumiy summasi 454 million dollarni tashkil etadi. Bugungi kunga qadar 76 million dollarlik investitsiyalar jalb qilishga erishildi. Tadbirda chet el investitsiyalarini jalb etishga qaratilgan davlat siyosatini hamda ijtimoiy infratuzilma loyihalarini amalga oshirish, biznesni tashkillashtirish, valyuta siyosatini erkinlashtirishning joriy holatiga oid masalalar atroflicha muhokama qilindi.